Hayotda 7 raqami bilan bog'liq holat va dalillar juda ko'p. Masalan, kamalakning 7 jilosi, haftaning 7 kuni. Qur'onda ham bunga ancha misollar uchratamiz. Fotiha surasining 7 oyatdan iboratligi, osmonning 7 qavatligi. Har qalay, bular tasodif bo'lmasa kerak. Islom dini buni qanday tushuntirib beradi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammad. Va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, siz muhtaramlardan kelgan ba'zi bir savollarga javob berishga Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qudratimiz yetganicha urinib ko'ramiz. Xo'p, bizning dinimizda bunaqa raqamlarga, ma'lum bir sanalarga qandaydir yana shunga o'xshagan narsalarga bog'liq ta'limotlar yo'q. Bularni bo'lishi shunday bo'lgan, bo'lib turibdi. Lekin 7 raqami bo'lsa, shuning uchun palon narsa va'da qilinadi, yoki bunday xislati bor bu raqamni, yoki bunday bir shumligi bor bu raqam, misol uchun omad keltirmaydi degan ma'nodagi ta'limotlar yo'q. Misol uchun mana boshqa dindagilarda, boshqa millatlarda 13 raqami, demak, shum raqam, bu raqam odamlarga baxt keltirmaydi, baxtsizlik keltiradi, palon degan tushunchalari bor. Bunaqa ma'noda, demak, islom dinida bunaqa holatlar yo'q. Bu ko'proq arablarning o'zlarini odatlari sifatida talqin qilinadi. Misol uchun, o'nliklarda 7 raqamini, birliklarda 7 raqamini, o'nliklarda 70ni, yuzliklarda 700ni ishlatish ko'proq odat bo'lgan bularda. Mana shu ma'noda. Lekin buni diniy ma'nosi, islomiy bir sharhi yoki tushuntirish ma'nolari yo'q. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni doimo to'g'ri yo'lda bo'lishimizni nasib qilgan bo'lsin.